Jizzaxda ham shunday jarayon amalga oshirilishi mumkin edi, lekin ba'zi uddaburonlar xavfsizlik qoidalariga zid ravishda ana shu avtobuslarni qo'shimcha o'rindiqlarni qo'yib o'quvchilarni sayohat qildirmoqchi bo'lishgan, ular aylanma yo'llar orqali niyatiga erishmoqchi bo'lganlar qo'lga tushib qoldi. 12 ta avtobusga joylashtirilgan 414 nafar o'quvchi 8-may kuni Samarqand sayohatini rejalashtirishgan edi. Maroqli sayohatni va'da qilgan sayyohlik firmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasiga 6 ta avtobusda 141 nafar o'quvchini sayohatga olib borish uchun yo'l patrul kuzatuv mashinasi ajratilishini so'rab murojaat qilgan. Ammo mo'may daromad ilinjidagi o'zboshimchalikdan so'ng raqamlar oshganligi aniqlandi. Siz nechta o'quvchi yoshlar uchun obash mo'ljallovdingiz? Lekin qancha bola bor? Borcha yordam beryapsizlar. Ha? 250 jazolat etganmiz. 250 biz yotirdik. Ha, sizga tushuntirdilar qonuniy holatda. Nima endi o'z vasimchalik bilan ketyapsizlar? Ertalab borgan vaqtimiz ota-onalarimiz o'quvchilar chiqib qolgan ekan. Belgilangan tartib qoidalarga asosan transport vositasining holati ko'zdan kechirilishi va yo'lovchilar soni avtobus o'rindiqlari sonidan oshmasligi kerak. Nechta o'quvchi mindir kelyapsiz? Biz avtobus sig'imi qancha? 26 ta. 26 ta. Ortiqcha o'tgansiz. Shu hududiy yo'l harakati xavfsizligi bo'limi xodimi, mas'ul xodim shu o'quvchi yoshlarni tashish uchun alohida akt asosida texnik ko'rikdan o'tkazdingizmi transportdan avtobus? Qanday bu mas'uliyatsizlik bilan ish qilyapsiz? Bizga turizmdan chiqdi-da. Keyinza deydi, Jizzaxgacha operatorni kutib turibdi bizni deydi. Jizzaxgacha. Mana shunday ogohlantirib berishgan qaramasdan shu holat sodir etilibdi. Ming afsus. Albatta biz yana tushuntirishlarni, targ'ibotlarni rivojlantiramiz. Mana oldi yozgi kanikullar, ta'tillar kelyapti. Qonuniy bo'lganda hech qanaqa qarshilik yo'q. Burunda ota-onalar ham, maktab o'quvchilari, keng jamoatchilik to'g'ri tushunib, to'g'ri talqin qilish kerak bo'ladi. Chunki bu yerda Samarqandga sayohatdan ham oldin bolalarimizni taqdiri yotibdi. Avtobuslar texnik ko'rikdan o'tkazilmagani hamda salon ichiga qo'shimcha o'rindiqlar joylashtirib, belgilanganidan ko'p yo'lovchi olganligi uchun haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Sayyohlik firmasiga esa tegishli tartibda taqdimnoma kiritilgan. Shunday qilib, sayohatga borish uchun uyidan chiqqan o'quvchilar Jizzax shahridan uylariga qaytib ketishdi. Madina Ahmedova, Saida Zam Saidaliyev, Markaziy studiya.